Mana endi keyingi videomizni boshlab oldik. Endi bu aborozinalarimiz shokoladlar to'g'risida, ya'ni qandolatchilik mahsulotlar to'g'risida aborozinalar, to'g'rimi? Hop, mana shu birinchi ko'rib turgan, ya'ni o'zbek tilida aytganda bochkamiz. Nima ma'noni bildiradi? Nima qilib beradi? Bu maxsus apparat, shokolad, sirop, shunga o'xshagan mahsulotlarni kerak temperaturada quyilib qolmasdan, ularni yaxshi sifatda saqlanib turishini ta'minlab beradi. Ya'ni atrofida pechi bor, yo'li xolodilnikisi bor, qanaqasi? Suv qaynatigida qaynab turadi. Bu hisobiga uni temperaturasini ushlab turadi. Bir xilda ushlab turadi. Bir xilda ushlab turadi. Tepada maxsus qopqonlari bor. Uni kerakli maqsadda aylantirib, qotib qolmasligini ta'minlab turadi. Tegidagi qaynayotgan suv uni issiqligini ta'minlab turadi. Xo'p, bu maxsus panellari bor. O'zini issiqligini, hamma darajalarini kontrol qilish mumkin bemalol. Xo'p, endi bu firmamiz, qatti firmasi o'shani 90% aytdim, filmani aytmayapmiz. Bu Zeki Shahin Paslamas gidomakinalari firmasi hisoblanadi. Turkiyaning Konya shahrida zavodligisi joylashgan. Ular 1980-yilda tashkil qilingan bo'lib, bugungi kunda dunyoning juda ham ko'plab davlatlari bilan hamkorlikda ishlashadi. O'zbekistonda ham Kremberg fondi degan qandolat ishlab chiqaruvchi korxonalar bilan hamkorlikni amalga oshirgan. Bor, hamkorligi bor. Hamkorligi bor. Xo'p, demak, mana shu aborozinani buni katta, kichik, uni xohlagan razmerda qilib beriladi. Klient talablaridan kelib chiqqan holda, ularga qanday ma'qul bo'lsa, shunga qarab kerakli o'sha aborozinani yetkazib beradi. Yetkazib beriladi. Bo'ldi. Bu keyingi aborozinamiz nima deyiladi? Nima asosiy vazifani bajaradi? Bu maxsus ili. Xo'p. Uning ichida kerakli o'zining setalari joylashgan. Aha. Kuchli magnit asosida ishlaydi. Ichiga joylashtirilgan. Ichini bitta ko'rsatsam maylimi? Bular un, shakar, shunga o'xshagan mahsulotlarni kerakli darajada elab beradi. Maxsus magnit esa uni ortiqcha chiqindilarni saqlab, tozalab beradi. Keyin agar kerak bo'lsa, yonida maxsus qurilmalari bor, uni joylashtirganda qopga o'zi joylashtirib, tayyor qilib beradi. Bo'ldi. Buni ham har xil turlari bor. Mana shu bir xilda bo'ladi, xolos. Bo'ldi. Ketdi. Endi keyingi aborozinamni tushuntirib bersangiz. Bu aborozinamiz nima vazifani bajarib beradi? Bu maxsus shokolad, sirop, varenye, shunga o'xshagan mahsulotlarni pishirish uchun maxsus qurilma. Yonida o'zining maxsus boshqaruv qurilmalari bor. Bu yerda hozir eng kichkinasi 25 kg'ga ko'rsatilgan. Lekin o'sha klient taklifidan kelib chiqqan holda undan katta razmerlarda ham xo'p, shu yerda bitta narsani aytib o'taylik, mana shu narsani. Xo'p, garantiyasi nimalari qanaqa bo'ladi buni? Garantiyasi necha yil beryapti? Zanglamas po'latdan ishlab chiqariladi. Garantiyasi har doim berishadi. Eng yaxshi sifatli mahsulotlardan ishlab chiqariladi. Bugungacha klientlarni ishonchini oqlagan. Ishonchini oqlagan, unga kafolati bor. Kafolati bor. Bo'ldi, keyingi aparatimizni ko'rsataylik. Xo'p, endi mana ko'rib turgan aborozinamiz bu nima vazifa bajaradi? Bu shokolad, sirop o'xshagan mahsulotlarni filtrlab beradi. Filtrlab beradi aborozinamiz. Va bundan tashqari yana aborozinalar ham bormi? Faqat shularni o'zi xolos. Yo'q, yo'q. Bizada o'sha qandolat mahsulotlarini ishlab chiqarish uchun kerak bo'lgan hamma aborozinalar mavjud. Taxminan nechta? Nechta soni hisoblagan, nechtadan nechtagacha bo'ladi? Aha. Ko'p, juda ko'p. Maxsus kuchni deyiladi bu mahsulotlarda. O'sha hamma kerakli mahsulotlarni buni tayyorlab berib, yo'lda standimizda ham ko'rishingiz mumkin. O'rtada. Qaysi o'rtada esa? Ha, un o'rtada ko'rsatilgan bitta ko'rsatib o'raylik. Ha, demak, shu o'rtada ko'rsatib turganda hamma yo'q bor. Xo'p, mana qo'limizdan kelgancha ma'lumot berdik. Xato kamchiliklarimiz bo'lmadi. Xudo xolasa, xato kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Mana ichini ko'rsatsa bo'ladimi yoki mumkin emasmi? Va pastga, pastga. Mana o'zi ochildim. Mana ichi agar ko'rinsa, agar yakilashtiramiz. Xo'p, demak, endi bu qayerda joylashgansizlar? Joylashgan adreslaring? Konyada joylashgan, Turkiyaning Konya shahrida. Yo'q, men o'zimiz O'zbekistonda. Bormi ofis? Yo'q, to'g'ridan-to'g'ri Turkiyada ishlashadi. To'g'ridan-to'g'ri Turkiyada. Xo'p, vizitkalaring bormi? Unda telefon raqamlarini kimdir saqlanib qoladi, telefon qiladigan bo'lsa. Qanday qilib bog'lanadi sizlar bilan? Vizitkalar. Demak, mana vizitkani olib kelib oldik. Mana yaqinroqdan, yorug'roqdan ko'rsatamiz. O'zlaring to'liq ko'rib olasizlar va bemalol aloqaga chiqa olar ekansizlar.
Albatta, yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, kommentariya do'st fikrlaringizni yozib qoldiringlar va keyingi aborujinalarni sizlarga taqdim etamiz. Juda ham aborujinalar ko'p. Keyingi videoda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.